Aziz to'y davra qatnashuvchi mehmoni mezbon, qarindosh urug'lar. Hammanglar yoshlar to'yiga xush kelibsizlar. To'yxonaga kelib juda ham yaxshi ish qilibsizlar. Sizlar bilan diydorlashganimizdan bag'oyat xursandmiz. Azizlarim, to'yxona bezakchilari, to'y sababchilari, kelin kuyov, ikkala yosh. Oramizdagi yoshulilari qo'zg'amang, yoshi katta insonlar o'tirsin. Yoshi kichkinaman deb hisoblaganlar bo'lsa, sizlaring o'rinlaringdan turib guldiroz qarsaqlaringni eshitsam. Bayramjon ukam Boltayev rahbarligidagi karnay surnay navolari bilan kelin kuyovlarga ertalabdan xizmat qilib, hozir ham yoshlari davramizga chiroyli ajoyib sozlar bilan olib kelaman deb xizmatga kamarbasta bo'lib turgan ukajonlarimiz karnay surnay navolari bilan. To'yxona bezakchilari, to'y sababchilari, kelin kuyovlar uchun tayyorlangan to'y davramizga yoshlari marhamat deymiz. Ana endi mehmonlar sizlar o'tirasizlar. Yoshlar uchun san'atkor ukalarim bitta chiroyli vals ijro qiladi. Kelin kuyovlar bitta tansa tushib, keyin o'tiradilar. Sizlarga rahmat. O'tiringlar. Davrani oching, yosh bolalarni yig'ishtiring. Sözlerim sana, aydınlarım, sağlarım sana, nur özlerim yürekte var. Zihledeli baltın bağına, sen gelipsin benim ıkbalıma, hıyalıma, arzularıma. Sen dünyama yar olup geldin, sevgi olup nazik kalbıma. Gel bağlara, güller açsın sevgimizde. Gelmesin arman. Bilbilim men mehriban yarım. Sen yekece ter gülüm elvan. Bülbül olsa sayra sen yine. Ovazyma maýyl men diňe. Ykbal bizi ýalňyz goýmasyn. Bu özgäni ýürek söýmesin. Gel baglara, güller açsın söýgümize, hasrat gelmesin. Bu mukaddes duýgymyza gel ýalara. Bolaly biz bagtyýar, ýüreklerimiz bolsun bagtyýar. Gel baglara, güller açsın söýgümize, hasrat gelmesin. Bu mukaddes duýgymyza gel ýalara. Bolaly biz bagtyýar, ýüreklerimiz bolsun bagtyýar. Karnay surnay navolari, sizlar yoshlari hurmat qilib guldiroz qarsag'iylar, san'atkor ukalarimiz ajoyib yumshoqqina valslari bilan bugungi yoshlari shular uchun tayyorlangan hurmatli o'rinlarga kutib olganda bergan qo'l yordamlaring uchun hamma hammanglarga kattadan katta rahmat va bag'oyat minnatdorchilik bildiramiz. Alhamdulillah, hammamiz musulmon farzandlari bizlar. Urf odatimiz, dab dasturimiz shul. Qayerda bo'lma, kim bo'lishingdan qat'iy nazar, o'zingdan keksalarga izzat, yoshlarga hurmat qo'yib yurish har bir mo'min musulmon bo'ynidagi eng asosiy vojiblardan biri hisoblanadi. Bizda qarindosh urug'larimizning yoshi kattarag'i, iymonda, islomda sobit qadam, pok yurak, yaxshi insonlaring bismillohi bilan boshlanadi har bir yaxshi ish. Bu musulmon urf odatlarimizning eng go'zallaridan biri, muboh amallaridan. Man bugun yoshlar baxtnikoh visol oqshomini ochiq deb to'y dasturxonining bismillohini eshitsak degan umid bilan kuyov bolamiz Miralijoni buvasi Shamsi buvam, Hoji buvam davraga kelsinlar. Kelinoyimiz tomonidan ham Xidir aka, siz ham uzoqda bo'lmasangiz katta hurmat bilan albatta sizni ham davraga taklif etsam. Sababi ikki xudo dang durib to'y beradi yor yor degan bir so'z bor. Boshlaganda ham ikki xudo dang durib boshlasin. Yoshlar, to'ylaringiz qutli muborak bo'lsin. Hoji buva keling. Xidir aka, uzoqda bo'lmasangiz siz ham. Yaxshi qarasangiz ham tanamaysiz mani, yomon qarasangiz ham tanamaysiz. Hey, sizlar. Assalomu alaykum. Hoji buva, to'ylar muborak bo'lsin. Mana man davraga chaqirmasam hali ikki quda bular ko'rishmagan ham ekan, qarang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin val aqibati lil muttaqin. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد. Katta hurmat bilan kuyov bolamizni buvasi Hoji buvam Shamsi buvaga nevaralari to'yini ochiq deb e'lon qilishga yo'q yo'q baribir sizga o'tkazadilar. Assalomu alaykum. Hammasi gelenler qarindosh, uzaktan geleni ham, yaqindan geleni ham o'z o'zimiz. To'ya gelen mehmonlar. Ana bugun bizlar ana quda bo'lib o'tiribmiz. Qudamizning boshlig'i Xidir bova. Ava. Endi ana nasib bo'lsa bugundan ana o'ngdan salom alaykum. Og'ayntik endi quda bo'ldik. Ava. Bu Mirali bilan Bahar qizimizning to'ylari hammangizga muborak bo'lsin, o'zlari ham muborak bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. To'yimizni ochiq deb e'lon etamiz. Saçakta barından görüştürüp, yegiştirip, muzika dinlep, dinç almak bizlerin borcumuz. Muzika çalıp bizlere dinç vermegem, begentirmegem bunların muzikantların borcu. Şunun için arkayn oturup dinç alınlar. Indi sizden. Sağ olun. Şu toyun sebepkärleri Miral bilen Bahary durmuş toýlaryny gutlaýan. Şu toýa sebäpkär adamlaryň mikrofona çağırmagyny haýyş etdim. Maýsa Azat Kelneke. Maýsa, Azat, gudalaryňyzam çagyryň telefona. Neme, gudalaryňyzam çagyryň. Şu toýuň sebäpkärleri başlanýan ýeriňizi şul adamlardan diýip kabul etmegiňizi haýyş edýän. Gudalar, Maýsa, Azat, Indi Çagalary ösdürip ýetişdiriňize minnetdar. Bagtly boluň, tagtly boluň, ogully, gyzly, ýyl ýetmän ogluňyz bolsun, ýyl ýetmän gyzyňyz bolsun. Bagtly boluň. Biz gaty şat. Dostlarymyz garyndaş bolup otyr. Dostlarymyz garyndaş bolup otyr. Ata-enäniň niýeti, niýetini maksat-myrada ýetirdiňiz. Bagtly boluň. Sizlere, sizlere-de Taňryýalkasyn hyzmatlaryňyz üçin. Sag boluň. Mana endi bir emas, ikki qudani ham davraga taklif etib, to'yi ochiq deb e'lon qilganlariga hurmat qilaman desanglar, bitta yaxshi guldiroz qarsag'inglar eshitsam bo'ldi. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin. Sizlarga ruxsat. Mana qudalar eng oxirinda kerak. Lekin hozir o'rningizdan chiqib ketish, yo'q, yo'q, suratchi bolam, olma. Sahnaga chiqarib olgin. Yoshlaring yonina borib, birinchi shular shu yoqda tushsin. Qani? So'ng sizlarni to'plamak qiyin bo'ladi. Yashang. Endi sahnaga yoshlar bilan ham bitta. Ketish yo'q. Hammangiz, hammangiz, hammangiz. Aha, Shamsi buvam ham olib boringlar. Rahmat, azizlar. Mana shu fursatda ruxsat berasizlar, bizlar ham avvalo shu ikkala yoshni shu voyaga yetkazgan ota-onalarni hurmat qilib, kelin kuyovlar izzat qilib, ajoyib koshonamiz baxtiyorlik to'y makoniga tashrif buyurgan to'y davra qatnashuvchi mehmoni mezbon qarindosh urug'lar nomidan, baxtiyorlik to'y makonining hamma xizmatchi yo'lboshchilari nomidan, viloyatimizning emas, respublikamizning eng shirin ovoz, qachon qayerda ko'rma kulib yuradigan bir ajoyib vaqt xush ukam bor mana. Bir necha marotaba Yanglan diyorim telebeslashigining yengicisi bo'lgan shirin ovoz o'z kasbining a'lo darajasiga yetib, el xalqimiz, yurtimiz, vatanimizga xizmat qilib yurgan Arslan akam Jumayev rahbarligidagi san'atkorlar va ijodkorlar nomidan yoshlaring to'yini 100 yilliklar yodigarlik qolsin deb tong otmasdan hali yarim kechagacha bular syomkalar suratlarga tushirib yurgan operatorlarimiz bor, fotograflarimiz bor, studiya xizmatchilari ukajonlarimiz nomidan, baxtiyorlik to'y makonining hamma xizmatchi yo'lboshchilari nomidan yoshlar sizlarga avvalo Alloh taolodan tanijonlaring sog' bo'lsin, umrlaring uzoq bo'lsin, rizqi ro'zing mo'l bo'lib, baxt o'ziga hamroh bo'lsin degan niyatlarima qo'shilmoqchilar bo'lsa, Meralijondan iltimos qilardik. Sizlaring bitta qarsag'inglar bilan kelinoyimizning nurona yuzlaridagi pardalari ochsalar, yashang. Bitta musiqa ham bersanglar, kami yo'q. Yo'qmi musiqa? Mayli. Yoshlar baxtli bo'ling, qo'sha qaring, og'zi bir oila bo'ling. Ota-onangizga, ota vataningizga vafodor, iymonda, islomda sobit qadam, pok yurak, mehribon o'g'il qizlaring ota-onasi bo'linglar. Men endi sizlarga hozir o'tir desam ham bo'laverardi, lekin bitta kichkina xudolar tomonidan menga bir iltimos tushdi. Meralijonning otasi Qahramon og'amiz barvaqt aramizdan ketgan. Shuni katta hurmat bilan xudolar iltimos qildilar. Shu bandaning ruhini shod qilsak, bir minut mehmonlar o'rinlaridan turib, shu go'zal farzandi shu voyaga yetkazgan bandani bir yodlab o'tarmikanlar, bir minutgina jim to'xtasak ziyon bo'lmasmikin dedilar. Men ham qo'limdan kelganicha shu ishni bajaraman, azizlarim. O'rinlaringdan bir minut turib jim to'xtashlaringni so'rayman. Rahmat do'stlar, salomat bo'linglar. Qahramon og'amizni Alloh mag'firat qilsin, joyini jannatdan bersin. 5 kunlik dunyo berilgan bas. 6-chisi bo'lgan emas, o'lim haq, odam tanlamas. Hech kim bunda abadiy qolmas. Bir kam dunyo. Meralijon, men ukajonim sizni kayfiyatingizni, yaqin astrenangizni uchirish uchun qilmadim. Menga nima talab qilsalar, buyursalar shuni to'y qutarincha shuni bajarishim shart. Shuning uchun mendan o'yka-kina yo'qmi? Hali bitta ishi kam qildingiz. Kelining manglayindan o'pmadingiz, suratchilar ham qarab turibdi sizga. Qani, qarsag'inglar! Yashang. Baxtli bo'ling, yoshlar, o'tiringlar. Ota-onangiz sizlar uchun Alloh taolodan nimani tilagan bo'lsa, yaratgan egam ziyodasi bilan sizlarga nasib qilsin. Azizlarim, to'y stollari ustiga qo'yilgan hamma nozi ne'mat, shirin sharbat, osh-ovqat, meva-cheva hammasi sizlar uchun. Yeb ichib, dam dinch olib, rohatlanib, o'ynab, kulib, yoshlar to'yini damsoz, dam suhbat qilib, go'zal to'ylar qatoriga qo'shib siz bilan birga boshladik. Bizni shu to'yga taklif qilgan domlamiz o'g'li Rustam Bozorov ham kattadan katta rahmat deymiz. Iloyim bu qilgan ishlari Rustamjonining ham farzandlarining to'yinda qaytsin. Rahmat. Ishlaringiz ochiq bo'lsin. E'tiborlaringga rahmat. Shu yerda ustoz san'atkor Hamrakam Mirxonov tashrif buyurdilar. Boshlang. Miralcan, baxtli olun kelinle. Yakasına bağ ulaşan, cehek çekip lebabıma. Yakasına bağ ulaşan, cehek çekip lebabıma. Gül bilen su salamlaşan, müşkün döküp lebabıma. Meşhur nare gülabısı, ak altına bol obası. Hayırlıdır her sabahsı, 30 dakik lebabıma. Hayırlıdır her sabahsı, 30 dakik lebabıma. Çoponcu sen coş ilhamı, çal tüydüğün şirin kum, şirin tom. Yanlandırır koluyumu, geliyer söküp lebabıma. Yanlandırıp çölüğüme, geliyer söküp lebabıma. Nerede bolsa güzel mekan, yürek muda sana bakar. bolsa güzel mekan yürek mudam sana bakan, sana bakan, sana bakan. Ceyhunum damar hemgan kan bir akile babama. Ceyhunumdur akdehemnan nan bir bakile babama. Ceyhun'a sen cevher çırak koynun cennet hıdara. Durkunmaya cevher çırak koynun cennet hıdara. Cahana şu dünyada güldük bakile babama. Cahana şu diyara çelpe kakile babama. Ey akta su lebiya kadir Ceyhun derya boyu bu. Ey akta su lebiya kadir Ah derya boyu bu. Gelinler dostlarım mihman bolun lebabıma. Gelinler dostlarım mihman bolun lebabıma. Mihman bolun lebabıma. Mihman bolun Zerefşan gulpoklu nerdi perizan vasfeylesin seni dile beraber beraber. Katlı zibani güle yüzlü perizan kuşun der açılır güle beraber. Husnun der açılır güle beraber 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 beraber. baravar. Seni denep bulmuş pulu baravar. Güle baravar. Sensin yaraşığı dağ bilin düzün, aydın sazı sen, kestesi sözün. Rastın aytsın eylersin, yekesin özün. Bardahanın bir kızları bilin baravar. Bardahanın hür kızları bilin baravar. Baravar, hey baravar, baravar. Hey baravar. Anı durdu ayda, sayladım ilde. Zülfleri toğladı döküler dilde. Sözlerin şirindir şekerden baldan. Hiç yok desem bulur gülü baravar. Hiç yok desem olur bala baravar. Baravar, baravar, baravar. Hey baravar, baravar. Asmana baravar. Çelpedik şavradık zülfü tarını, gel mestana mestana gel sonam bugün. Çelpedik şavradık zülfü tarını, gel mestana mestana gel sonam bugün. Bağımda besledik alman arını, gel gel bilecemin biliniyor sonam bugün. Bağında besledik alman arını, gel gel bilecemin biliniyor sona bugün. Gel bugün gel toy bugün, gel gel bilecemin biliniyor sona bugün. Gel bugün gel toy bugün, gel gel şirin şerbetini sona bugün. Bugün safası var çeşme boyunun, ruh bir yer tez oynan oyunun. Gel bugün safası var çeşme boyunun. Ruh verýär tez oynan oyunun. Gel sonun sağlığına vatan toyunun toyunun. Şirin şerbetini susuram bugün. Sonun sağlığına vatan toyunun ey toyunun. Şirin şerbetini susuram bugün. Gel bugün gel toy bugün gel gel. Şirin şerbetini susuna bugün. Yıl yıl yüz tutup seni azatlığa, eziz vatanda büyük şatlığa. Yıl yıldan yüz tutup seni azatlığa, eziz vatanda büyük şatlığa. Gel gel hem güzel yadigar hem şayatlığa. Gel gel özünem bir destan dostuna bugün. Hem güzel yadigar hem şayatlığa. Gel gel destan dostuna bugün. Gel bugün gel toy bugün gel gel. Bilecemin biliniyor sonam bugün. Gel bugün gel toy bugün toy toy. Şirin şerbetini sonam bugün. Bilecemin biliniyor sonam bugün. Özünün bir desen düz sonam bugün. Oregon Mirxonovga bitta yaxshilab qarsakchasi arziydi. Rahmat. Usta rahmat, salomat bo'ling. Chiroyli qo'shiqlar uchun. To'ying bismillahini boshlab mana qulog'ini ochib berganingiz uchun. Meraljon qadrdon og'ayningiz ekanlar, shuning uchun bismillahini ustozdan eshitamiz degan niyat bilan boshlavordik. Qolaversa musulmon bir-biri bilan yaxshi kunda, to'y kunda diydorlashsa, avvalambor mehmonlar uchun tayyorlangan to'y tuz taomlarini yeb ichib, o'zaro suhbat qilib, hol ahvol so'rashib, sog'lik, omonlik so'rashib turgan fursatini yumshoqqina qo'shiqlar bilan boshlab, yoshlar to'yining qulog'ini ochib bergan ustoz san'atkor Hamrohkam Mirxonovga kattadan katta rahmat, oilaviy tinchlik tilayman. Yaxshi insonlar bilan diydorlashtirgan Allohga behisob shukrlar bo'lsin deyman. Assalomu alaykum yaxshilar, qutli qadam kishilar, shodlik to'la ko'ngillar, opalar va singillar, uzun qisqa og'alar, amakiyu tog'alar, ammajonlar, xolajonlar, ham shumtaka bolajonlar, imom domla xo'jalar, xursand bo'lgan bojalar, yigitlari sho'x, qizlari semizlaru ariqlar, menga qarab kulganlarga, ham qovog'in solganlarga, tanishlarga, bilishlarga, qo'shnilarga, oshnalarga, begonalarga, dugonalarga, oddiylarga, jiddiylarga, xullas kalom tinglab turgan bo'lsa kim, assalomu alaykum. Hammanglar yoshlar to'yiga xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'linglar. Hamisha hamma vaqt bo'linglar. To'ling to'kilmang, xataringlardan kam bo'lmanglar. Boshginaylar omon bo'lsin. Ota vatan jannat makon, Turkmaniston davlatimiz hamisha tinch, xalqimiz paraxat va og'zibir bo'lsin. Mana shu kungi farzandlar to'ylariga quvonib turgan har ikki tomon ota-onalardek, Allohim har bir ota-onalarning o'g'illari kuyov bo'lsin, qizlari kelin bo'lsin. Musulmonda bir gap bor, to'plaganing to'y gapi yursin deydi-yu. Iloyim shunday bo'lsin. Azizlar, mana yaxshi insonlar yig'ilishgan davra deb sizlarga bekor aytmadim. Haqiqatdan ham bir-birlariga izzat, hurmat, mehr-muruvvat, qadr-qimmat qo'yadigan, zar qadrini zargar biladi deydi eskilarimiz. O'tirish turish, tartib tizgin, urf odatini, etika, estetika tarbiyali insonlari Oxirgi paytlarda to'ylarda uchrashish, uchratish o'zi bir oson ishga aylanmadi. Hammanglarga rahmat. Biram yaxshi o'tiribsizlar. Qurultoylar zalindagi delegatlarga o'xshab deyman-da. Скромный bo'lib, слишком серьезный bo'lib. Hali bir soatdan keyin ko'raman. Bir soat o'tsin, aha, скромность ini keyin ko'ramiz. Borlaringga shukur. Sal yozilib, yayilib, chayqanib, bo'shashib o'tiringlar, azizlarim. Allohim yaratib odam zotini inson deb qo'yibdi, uning otini. Biri erkak u, biri ayoldir. Ota, ona degani shundan ayondir. Fayda bo'lg'ach zurriyat, ya'ni farzandlar ulg'aygach turli joyga oshyon qurdilar. Ular ham topishgach o'z juftlarini ota onalaridek to'ylar qurdilar. Hurmatli kelin kuyov, odamzod umrindagi yaxshi kunlaringizdan biri mana bu kun, baxt nikoh vusal oqshoming. Shu munosabat bilan mana shu sizni hurmat qilib kelgan to'y mehmonlari va sizlarning to'yingizning guvohi bo'lib turgan otamizdan ulug' hamma mehmoni mezbon qarindosh urug'lari nomidan yaxshi kuningizni yana bir bor uchun qalbimizdan qutlug' muborakbod etamiz. Sizlarga Alloh taolo qanchalik umr bergan bo'lsa, mana shu kungi izzat hurmating, mehr muruvvating, qadr qimmating umringizni oxirigacha davom etsin. Ko'z tegmasin sizlarga, duocha osib olasizlar, Xudo xolasa. Boshingiz omon bo'lsin. Uzoq yaqinlarga yuraysizlar, o'qib, ishlab. Allohdan bitta tilagim bor. Qayerda bo'lmang, Allohning panohida bo'ling. Boshingiz omon bo'lsin. Suysin ayolini erkak, unutsin undan boshqa barisin, niyatim har kim qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Kelin kuyovdan aylansin, kuyov kelindan o'rgilsin. Kelin poshamiz yana bir yildan keyin qo'sha alvon chonlarda yursin. Kuyov bolamiz Hasan va Husanlardan aylansin. Kelin poshamizga 50 yoshda ham shunday oppoq fotolar yarashsin. Kuyov bolamizga 75 yoshda 25 yashar qizlar qarashsin. Shu niyatga qo'shilganlar bo'lsa, yoshlar hurmatiga bitta qarsak chasinglar, qo'llaring dard ko'rmasin sizlaring deyman. Azizlarim, to'ylar vaqti qisqa, chekli. Mana shu qisqa vaqtning ichida qalbi yuragidagi yaxshi istak, tilak, orzu niyatlarini o'zining halol mehnatlaridan qozonib olgan tabarruk sovg'alarini qo'shtirib yoshlarni qutlamoqchi bo'ladigan aziz davra qatnashuvchilarimiz juda ko'p. Shunday ekan, to'yimizning asosiy vaqtini bugun sizlarga va'da qilganimizdek eng bir 24 soatning 23 soat 59 minutini vaqt xo'sh kulib yuradigan ukamiz Arslon akam Jumayevning qo'shiqlari sizlarga esa davrani to'ldirib to'ldirib o'yin kulgilaring bilan o'tkazsak degan umidimiz bor. Shunday ekan, azizlarim, qutlug' so'z so'raganlar bo'lsa, qo'limdan kelganicha mana bir 3 soat xizmatlaringda tayyorman. Navbatma navbat kelib otlar yozdirasizlar. Odalardan xahish, o'tkazaklar bo'lsa men elimdan keldiginden size xizmat etmeyeni tayin. Gelip çık navbatma navbat atlar yazdırmanı xahish etgan. Hemmengize yaqimli ishtaha dilayan, yeyilchib o'tiring, nosh bo'lsin. Toki bu dunyoda yashar ekan odam, gaguni shodlik, gaguni g'am. Ertaga nima bo'lishini bilmayman. Joni sog' odamga har kuni to'y, har kuni bayram deydilar. Azizlarim, to'y boshida men sizlarga ko'p so'z bilan, quruq so'z bilan zeriktirib turish hech ham niyatim yo'q. O'zlaring bilasizlar, ko'p gap haqida ulug' shoirimiz Maxtumquli shunday degan ekanlar. So'zning yaxshisi ibora oz bo'lur. Ko'p bo'lsa ma'nosi mazmunsoz bo'lur. So'z bo'lgan bilan ma'no bo'lmasa, ul sifat odam quruq ovoz bo'lur. Sizlaring shirin orzu niyat istak tilaklaringiz bugun yoshlar to'yining eng shirin, yaqimli so'zlaridan deb hisoblaymiz. Sizlarga esa qo'yilgan nozi ne'matlarni yeb ichib, o'zaro suhbat qilib, maza qilib o'tiraverasizlar. Meralijon, men bekor aytmadim, odamzod umrindagi yaxshi kunlardan biri, inson umrida to'y ko'p, yosh to'y, tish to'y, sash to'y, sunnat to'y, diplom to'y, har xil havli to'y, shalla to'y, lachak to'y bo'laveradi, lekin ularni qaytalab qaytalab qilsa ham bo'ladi. Shu to'y bir marta va oxirgisi bo'lgani yaxshi. Ukajonim, baxtli bo'linglar. Sizlarga Alloh taolodan doim yo'lingiz oq, yo'ldoshingiz haq, ishlaringiz rivoj, murodlaringiz hosil bo'lishini tilayman. Uzoq yaqinlarga borasizlar, Xudo xolasa, Alloh hamrohingiz bo'lsin. Beshik to'yini Xudo Xudo xohlasa, u yoqqa borib o'tkazamiz. Sizlarning bahanangiz bilan mana bu yurtkazib kelaman. Maylimi? Azizlarim, mana dasturxonlar ustiga qo'ygan nozi ne'mat, shirin sharbat, osh ovqat, meva cheva sizlar uchun maza qilib yeb ichib, tinglab dam olib, o'ynab kulib tomosha qilasizlar. Navbatdagi qo'shiqlari Arslon akam Jumayev ijrosida eshitamiz. Tinglang, dam oling, azizlarim. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar, aziz do'stlar. Hammangiz shu to'yda xush ko'rdik. Hammangizga to'ylar muborak bo'lsin. Aydımlarımız sizlar uchun. Yoshlar baxtli bo'linglar. Marhamat. Xahishlar bo'yicha. Giderdim bu yollar belentli petli, Keti telinip men keti hösli. Aydıp bilmerdim, deyip bilmerdim. Aydıp bilmerdim, deyip bilmerdim. Ellerimde sarım, kollarım bağlı. Aydıp bilmerdim ardım, kıymam bağlı. Ellerimde sarım, kollarım bağlı. Aydıp bilmerdim ardım, kıymam bağlı. Gündür bu yollar hem de yodalar. Kimler yatıp geçti, kimseler bakır. Vay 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 seni kaşın karamı, bana bağrım yaramı. Seni kaşın karamı, bana bağrım yaramı. Bizden ketken muhabbet matam saramı. Bizden ketken muhabbet matam saramı. Aydan mutlaka şığımı çamarur paraşı. Aydan mutlaka şığımı çamarur paraşı. Sağ için dengizinden gözdeki yaşı. Sağ için dengizinden gözdeki yaşı. Vay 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 sen kaşın karamı, bana bağrım yaramı. Sen kaşın karamı, bana bağrım yaramı. Bizden ketken muhabbet matam saramı. Bizden ketken muhabbet matam saramı. Hattan yo'qoldi, sevgi ham voy ketoldi. Hattan aram yo'qoldi, sevgi ham voy ketoldi. Ajralib ketsak hamki, ko'ngil o'zingda qoldi. Ajralib ketsak hamki ko'ngil o'zingda qoldi. Sen qoshing qaramu, meni bag'rim yaramu. Sen qoshing qaramu, meni bag'rim yaramu. Bizdan ketgan muhabbat motam saramu. Bizdan ketgan muhabbat motam saramu. Sen qoshing qaramu, meni bag'rim yaramu. Sen qoshing qaramu, meni bag'rim yaramu. Bizdan ketgan muhabbat motam saramu. To'ydan ketgan muhabbat motam saramu. To'ylar muborak bo'lsin. Aha! Mübarekler bulgayıp key duyumuz. Mübarekler bulgayıp key duyumuz. Kim eşikli güçlü eyvan cayımız. Kim eşikli güçlü eyvan cayımız. Mudama izzette ötsün ömrünüz. Mudama izzette ötsün ömrünüz. Bana bana tüyler mübarek olsun. Hemmemize eş toyu mübarek olsun. Tutkan tüylerimiz mübarek olsun. Hemmemize eş toyu mübarek olsun. Tutkan tüylerimiz mübarek olsun. Hemmemize eş toyu mübarek olsun. Sağ olun. Bakirib qızıl güller tergaysiz, Bakirib qızıl güller tergaysiz. Yalğançıda davra davra sürgaysiz, Yalğançıda davra davra sürgaysiz. Kelin alıp baxtım çolu görgaysiz, Kelin alıp baxtım çolu görgaysiz. Bara bara to'ylar mübarek olsun, Hammamize ish to'yi mübarek olsun. Kutgan to'ylarimiz mübarek olsun, Hammamize ish to'yi mübarek olsun. Kuyov bola kelin mübarek olsun, Kelin boshqa kuyov mübarek olsun. Bilib geldik şu gün to'y bo'lganini, Bilib geldik şu gün to'y bo'lganini. Barcha halayıqlar yığılacağını, Barcha halayıqlar yığılacağını. Sazana tomaşa qilganini, Arslancağa tomaşa qilganini. Bana bana to'ylar mübarek bo'lsin, Hammamize ish to'yi mübarek bo'lsin. Kutgan to'ylarimiz mübarek bo'lsin, Hammamize ish to'yi mübarek bo'lsin. Kutgan to'ylarimiz mübarek bo'lsin, Hammamize ish to'yi mübarek bo'lsin. Aylanayın, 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 Maqara bo'lishidan aylanayın. Aylanayın, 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 Maqara bo'ynishidan aylanayın. Rüyanch to'pini boshına qo'yib, Rüyanch to'pini chakına qo'yib, Maqara gulishidan aylanayın, Maqara gulishidan aylanayın. Gel gel qo'y gelishidan aylanayın, Maqara bo'ynishidan aylanayın. Gel gel qo'y gelishidan aylanayın, Maqara bo'ynishidan aylanayın. Eşiğin aldı aylanma salma, aylanma salmadan akan alma. Eşiğin aldı aylanma salma, aylanma salmadan akan alma. Aytarmışlar ikimizni aşığını, aytarmışlar ikimizni aşığını. Ağlam sırasalar boynuna alma, ağlam sırasalar boynuna alma. Gel gel kuy gelişinen aylanın, makara gülüşinen aylanın. Gel gel kuy gelişinen aylanın, makara boyunuşinden aylanın. Uyanç topunu başına koyup, uyanç topunu cekene koyup, makara boyunuşinden aylanın, makara gülüşinden aylanın. Ey rahmet sağ olun, öyle olsun. Ükecan taze gülüm yar istemez güneş, Ükecan taze gülüm yar istemez güneş. Bir nigah bir neşenin kıllı humar göz güneş, bir nigah bir neşenin kıllı humar göz güneş. Gel leylim leylim sana boylum boylum, gel hanım gel hadi açılan gülüm gel hadi. Aman ey boy, aman ey aman ey elinden. Gel leylim leylim sana boylum boylum, gel hanım gel hadi açılan gülüm gel hadi. Gel leylim leylim sana boylum boylum, gel hanım gel hadi açılan gülüm gel hadi. Gel hanım gel hadi açılan gülüm gel hadi. Gel leylim leylim sana boylum boylum, gel hanım gel hadi açılan gülüm gel hadi. Özü bir geçkin aksamal can öldüredi, özü bir geçkin aksamal can öldüredi. Başımız köprüğünü cümle jahan yandırdı, başımız köprüğünü cümle jahan yandırdı. Aman ey, aman ey, aman ey elinden. Gel leylim leylim sana boylum boylum, gel hanım gel hadi açılan gülüm gel hadi. Gel leylim leylim sana boylum boylum, gel hanım gel hadi açılan gülüm gel hadi. Gel hanım gel hadi açılan gülüm gel hadi. Gel leylim leylim sana boylum boylum, gel hanım gel hadi açılan gülüm gel hadi. Oyna gel ki o bala, oyna boyna sınakta, toyma gel ki o bala, ki o bala, ki o bala. Seni bugün ki o bala, ki o bala, ki o bala. Sen bahtlı ki o bala. sevgan yori, o'ynagin kuyov bola. Shu onadan yashisan, o'ynagin kuyov bola. O'ynab o'ynab siraqdan to'ymagin kuyov bola. Kuyov bola, kuyov bola, seni bugun kuyov bola, kuyov bola, kuyov bola, sen baxtli kuyov bola. Kuyov bola, kuyov bola, seni bugun kuyov bola, kuyov bola, kuyov bola, sen baxtli kuyov bola, kuyov bola, kuyov bola, seni bugun kuyov bola, kuyov bola, kuyov bola, sen baxtli kuyov bola. Seni menga uchratdi, sen xuddi men o'ylaganda, yoshing oyna 16. Sening oltin sochlaring maftun etdi, rom etdi, ma'mumcha ko'zlaring yuragimga o'qatdi. Sening oltin sochlaring maftun etdi, rom etdi, ma'mumcha ko'zlaring yuragimga o'qatdi. Malla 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 saçlı malla salam, malla saçlı boli ko'zlarim uçan. Malla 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 saçlı malla salam, mallani bir kelaysam qo'lman ozdirar. Axtaribman jonginim, seni boshqa izlardan, ko'nglim to'lmasdan asla oppoq jonon yuzlaridan. Sening oltin sochlaring maftun etdi, rom etdi, nomimcha ko'zlaring yuragimga o'qatdi. Sening oltin sochlaring maftun etdi, rom etdi, nomimcha ko'zlaring yuragimga o'qatdi. Malla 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 saçlı malla salom, malla saçlı boli ko'zlarim uçan. Malla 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 saçlı malla salom, mallani bir kelaysam bo'g'im orasına. Malla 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 saçlı malla zalim, malla saçlı boli ko'zlarim uçan. Malla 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 saçlı malla zalim, malla qo'lim ozdirar. Malla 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 zalim, malla saçlı boli ko'zlarim uçan. Malla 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 saçlı malla zalim, mallani bir kelaysam qo'lim ozdirar. Esli Aziz. Sağ. Hey tayfa, kalk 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 hadi durma. Hey hey tayfa, hey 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 hey. Televizyonu açma, telefona da bakma. Ne açık ne saçma, sen ki kıyamet. Her şey satılır, kalplerde katılır, aşklar yatılır, akışta meyler. Çuppa çuppa çuppa, çuppa da çuppa çuppa. Bağıra çağıra bas bas, sabaha kadar dans. Çuppa çuppa çuppa, çuppa da çuppa çuppa. Bağıra çağıra bas bas, sabaha atma, atma, geri adım atma, atma, geri adım atma, atma. Geri adım atma, atma, geri adım atma, atma, geri adım atma, atma. Eller eller! Doğduk biz bu düzene, ötekeli üzen üzene. Olur mu ondan bize ne? Küfür kıyamı, kalpleri kıran kırana. Bir sır bu gönül koyana, nedir bu o yana bu yana? Kapıştım yine. Çuppa çuppa çuppa, çuppa da çuppa çuppa. Bağıra çağıra bas bas, sabaha kadar dans. Çuppa çuppa çuppa, çuppa da çuppa çuppa. Bağıra çağıra bas bas, sabaha kadar dans. Hey tayfa, kalk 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 hadi durma. Hey hey tayfa, hey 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 hey. Geri adım atma, atma, geri adım atma, atma, geri adım atma, atma. Geri adım atma, atma, geri adım atma, atma, geri adım atma, atma. Çaresi yok yanacağız biz de, birilerine kalacağız biz de. Öleceğiz dibe dibe önce elbette havalanacağız biz de. Çaresi yok yanacağız biz de, birilerine kalacağız biz de. Öleceğiz dibe dibe önce elbette havalanacağız biz de. Çuppa çuppa çuppa, çuppa da çuppa çuppa. Bağıra çağıra bas bas, sabaha kadar dans. Çuppa çuppa çuppa, çuppa da çuppa çuppa. Bağıra çağıra bas bas, sabaha kadar dans. Çuppa çuppa çuppa, çuppa da çuppa çuppa. Bağıra çağıra bas bas, sabaha kadar dans. Çuppa çuppa çuppa, çuppa da çuppa çuppa. Bağıra çağıra bas bas, sabaha kadar dans. Hey tayfa, kalk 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 hadi durma. Hey hey tayfa, hey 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 hey. Tayfa, kalk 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 hadi durma. Hey hey tayfa, hey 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 hey. Зажигаем сильно! Eller eller! Emre Usta için çuppa çuppa. Я по следам твоим иду, а муза тянет за собой. Ее плену я как бреду, без нее не могу. Моя стихия, без струн гитарной ломны, туда тебя я заберу. И эту песню пой со мной, пусть со мной, танцуй со мной, танец мой. Танцуй со мной, пепеле, под танец мой, пепеле, взмахни рукой, пепеле, пепеле, пепеле. Танцуй со мной, пепеле, под танец мой, пепеле, взмахни рукой, пепеле, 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 пеле, пеле, пепе, пепеле, пеле, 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 пеле. Eller eller! Молодцы, веселье! Emre Usta. Sizin için disco. Sağ ol. Siz için disco! Твое дыхание на ветру рисует ветер. Ветер образ твой. Я растворяюсь, я лечу, но без нее не могу. Моя стихия, без струн гитарной ломны, туда тебя я заберу. Эту песню пой со мной, пусть со мной, танцуй со мной, танец мой. Танцуй со мной, пепеле, под танец мой, пепеле, взмахни рукой, пепеле, пепеле, пепеле. Танцуй со мной, пепеле, под танец мой, пепеле, взмахни рукой, пепеле, пепеле, пепеле. Zile! Eller eller işleno! Ночь, видимо, не догоняет нас. Просто останься без лишних фраз. Знаю, ты непокорима. Небо подскажет мне твое имя. Словно мотив от безумного джина. Твой перегар, аромат никотина. Я твой герой, ты моя героиня. И ты мне нужна, ты моя половина моя. Половина моя, половина моя, половина моя, половина моя. Eller eller işleno! Zile! Babası işleno! İşe işe! Su! Ты потревожила все мечты, разогревая свои манты. Это не темная сила, как ты красива, невыносимо. Словно мотив от безумного джина. Твой перегар, аромат никотина. Я твой герой, ты моя героиня. И ты мне нужна, ты моя половина моя, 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 половина моя. Малой, малыш, с тобою моя жизнь запятая три. Моя ты Мона Лиза, ты греешь меня как батарея, когда зима на дворе.